erini ko'chadagi g'am tashvishlarini yengishlikka yordam beradigan ayollarga Allohning rahmati bo'lsin. Kimda shunaqa ayol bor bo'lsa, Alloh shu bandasini erkalatib qo'yibdi. Uyga kirganda ham tinchlik, huzur, halovati bo'lmaydigan erkaklar bor. Alloh insof bersin bunaqa ayollarga. Xadicha onamiz roziyallohu anha qiyomatgacha keladigan muslima ayollarga ibrat bo'ladi. Tasavvur qiling, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam rosa siqilib, Quraysh islomni qabul qilmayotganidan siqilib uyga kirganda tabassum bilan kutib oladi Xadicha onamiz. Endi yo'q Xadicha onamiz. U zotni kelishini xursandchilik bilan kutib oladigan, u zotni qalbiga yoqadigan so'zlarni aytadigan, qalbiga taskin beruvchi so'zlarni topib aytadigan, farzandlar tug'ib bergan o'zining birinchi ayoli endi yo'q. Endi ko'chadan kiradi uyga, ana shu tanish yuzni istaydi, yo'q. Ana shu quloqiga yoqadigan shirin so'zlar aytadigan ovozni istaydi, endi yo'q. Shuning uchun birodarlar, uydagi ayollarimizni qadrini bilaylik. Uydagi ayollarimizni qadriga yetaylik. Chunki hayotdagi katta muammolarimizni, ko'p muammolarimizni yengishlikka mana shu ayollarimiz bizga ko'makchi bo'ladi.